Kunlar juda ham issiq va ko'plab allergiya toshmalari aynan shu faslda ko'proq toshadi. Ammo quyoshdan allergiya haqida kam eshitgan bo'lsangiz ajab emas. Bugun aynan ushbu mavzuda mutaxassis maslahatlariga quloq tutamiz. Yilning bahor va yoz oylarida ko'p uchraydigan kasalliklardan bittasi bu fotodermatoz kasalligi. Fotodermatoz kasalligi aynan mavsumiy kasallik hisoblanadi, ya'ni quyosh nuri ko'p ta'sir etadigan mavsumlarda, ya'ni yilning bahor va yoz oylarida ko'p uchraydi. Uning etiologiyasi har birta kasallik odamning o'ziga individual xususiyatiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni quyosh nuriga nisbatan organizmda sezuvchanlik ortib ketish natijasi paydo bo'ladi. Terini quyosh tegib turadigan sohalar, ya'ni yuz, bo'yin, qo'lning yelka, bilak va kaft usti sohalari va oyoqning boldir va kaft usti sohalarida allergik dermatoz kasalliklar uchraydi. Terini, ya'ni usti qoplamalari bor sohalar, ya'ni ustiga futbolka va yoki ko'ylaklar tegib turadigan joylarda fotodermatoz kasalligi yuzaga kelmaydi. Klinikasiga qarab, shuning uchun dermatologlar bemalol unga oddiy tashxis qo'ysa bo'ladi. Qanday qilib mavsumiy bu kasallikdan himoyalanish mumkin? Bunda asosan bu quyosh nurini bartaraf etuvchi kremlar, ya'ni SPF kremlar, ya'ni solsiz zaštita kremlardan foydalaniladi. Ularda foizi bor. Har birta kasalga foiz miqdorida belgilanadi, ya'ni asosan 20%dan 100%gacha bo'ladigan kremlar bor. O'sha kremlardan individual kasallarga buyuriladi va quyoshga chiqishdan 1 soat oldin fotodermatoz kasalligi bor kasallar SPF kremidan foydalanib 1 soatdan so'ng quyoshga chiqsa, ya'ni fotodermatoz kasalligi bartaraf bo'ladi. Ter kasalliklarida ko'p uchraydigan kasalliklardan bittasi bu dermatoz kasalliklari, ya'ni allergik dermatoz holatlari, ikkilamchi, ya'ni o't qopi va jigarning yaxshi ishlamasligi oqibatida kelib chiqadigan kasalliklar. Misol uchun jigar sirrozi, gepatit B, gepatit C, gepatit A kasalliklari, o't qopining disfunksiyasini buzilish kasalliklari, o't qopining dumlanish kasalliklari, o't tosh kasalliklari va qalqonsimon bez kasalliklari asosan teriga dog' tushiruvchi kasalliklar hisoblanadi. Terimizning doim yosh va sog'lom bo'lishi uchun qanday mahsulotlarni iste'mol qilgan ma'qul? Terimizni yosh va chiroyli qilib saqlashda birinchi navbatda amal qiladigan narsamiz biz oshqozon ichak florasini tiklashimiz, ya'ni mavsumga qarab ovqatlanishimiz, yoz va bahor oylarida ko'proq suyuqliklar iste'mol qilishimiz, meva va sabzavotlardan iste'mol qilishimiz zarur hisoblanadi. Bundan tashqari, ya'ni chiroyli ko'rinishimiz uchun vitamin A, vitamin E, vitamin C gruppasiga mansub bo'lgan sabzavotlardan iste'mol qilsak bo'ladi. Masalan, kashnich, ukroplar, sabzavotlardan sabzi, karam, vitamin C ga boy, vitamin A, E ga boy mahsulotlar hisoblanadi. Teri bizning eng katta organizmimizdir. Shuning uchun turli xil tashqi omillarga juda zaifdir. Terining holatini kuzatib borish va undagi har qanday o'zgarishlarni sezish juda muhim, chunki ular tanamizdagi rivojlanayotgan kasalliklarni ko'rsatishi mumkin.